Nechinchi yilsiz? 89. Voy bale. Oh no. Oh no. 2089mi? Maqtov yorlig'i olib chiqinglar. Ey, maqtov yorlig'i beringlar. Bering. 1989. Ay, 89 degan 89-yil bo'lgan. Bizda qari yosh bo'larsiz. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Voy, o'li 36 ma, maylimi yashasam? 36 yoshmi? Voy. Ey bola, mabodo boshingga lapat yemaganmi, ha? E tur, e tur, nima deyapti? Menga nima deyapti? Qari deyaptimi, yosh deyaptimi? Ikkalami almashib ketyapmiz. Haqiqatan tush o'ng emas, ammo o'ng ko'rgan tush bo'lishi mumkin. Tush aslo o'ng bo'lmas, o'ng tush bo'lmas. Bo'ldi, xafa bo'ldim, bo'ldi. Nima qilyapman? Qaridi deyman. Qara. O'pray, jumlalarni, so'zlarni qarang. Qara. Degani. Nima dedingiz?